Yo, assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana yana bir navbatdagi o'zgacha dizayndagi holatda bo'ldi. O'sha kafelgacha, granitgacha tayyorlab berdik. To'g'rida ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar. Tanishtirib bor ekan bo'lsak, birinchisiga 60 talik, 22 talik, 80 talik, yoniga 1 metrcha рабочий stol hamda zontigi o'zi bilan tandir. Zontigi faqat chiqib ketadi mana shunday. Zo'r holatda nonlar yopib, zo'r holatda qilib berdik. Ko'rib baho berasizlar. Mo'risi yo'q. Mo'rini tashqariga qo'yib yubordik, чтобы bekka xalaqit qilmasin deb. Yangicha versiyada qildik. Xudo xohlasa. Nima deydi, super пылесос o'choqlar deydi, xuddi o'shanaqa o'shandan. Zamkovый orqasiga muzdek havolar berib, конкретный holatda qildik. Qani, Do'ronaga mana bitta tortishlarni ko'rsatamiz. Uchtaga bitta mo'ri faqat orqa tomonda. Hamma haligi nima deydi, секретный deydi-yu, unaqa narsa emas. Faqat orqa tomonda ketadi, tortiladi. Tortishi tashlandi. Ana shunaqa holatda. Xudo xohlasa keyinchalik kafellari bo'lsa tashlab chiqadi. Hozir mana shunday holatda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, do'stlar, albatta nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatimiz O'zbekiston bo'ylab.